Havo mavjlarida ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Abdulla Iskandar olib boryapman. Inson umri poyonli, qo'shiq umri poyonsiz. Qo'shiq qanday yaraladi? Qaysi noat bo'yis qo'shiq el og'ziga tushadi? Nega biz eski ohanglardan ayrilgimiz kelmaydi? Nega ularni doimo ichimizda xirgoy qilamiz? Chodir xayolning tanish qo'shiqlar deb nomlangan sahifasida ana shular haqida gaplashamiz. Umr o'tar, vaqt o'tar. Xonlar o'tar, taxt o'tar. Omad o'tar, baxt o'tar, lekin hech qachon chiqmas yodimdan sening yurishlaring, sening kulishlaring. Sahifamizga shoir Omonmatjon she'riga bastalangan Umr o'tar qo'shig'i mavzu bo'ldi. Umr o'tar, vaqt o'tar. Xonlar o'tar, taxt o'tar. Qo'shiq ijrochisi O'zbekiston xalq artisti Ortiq Otajonov Umr o'tar qo'shig'ining yaralish tarixidan gapiradi. Endi buni Xorazmda bir og'animiz o'g'liga sunnat to'yi qilgan paytda shu to'yda Otajon Qudosh turib bilan bizlar o'sha to'y egasi bilan o'rtoq bo'lganimizdan keyin shu xizmatda shu yerda bo'lib turdik. Shundan keyin Otajon Qudosh turib bir cho'ziq ohangda shu Omonmatjonning she'rini aytib qoldi. O'sha yerda og'aylarimiz, do'stlarimiz birga o'tirdik. Yaxshi so'zi zo'r ekan u, lekin kuy to'g'ri kelmabdi, bir aniq kuy bo'lmabdi. Degandan keyin menga juda turtki bo'ldi bu. Buni eshitib, so'zlarini eshitib tinglab o'tirdimda. Qaysi yili bu? 81-yildan. Undan keyin kelib, Xorazmdan kelib Toshkentga Omonmatjonni oldiga bordim. Men aytdim, shunaqa bir she'ringiz bor ekan, otajon aytib qoldi, eshitib qoldim desam, shu so'zni menga bering, menda bir tayyor kuy bor. Desam, mayli, birato'la siz bilan tanishganimiz bo'lsin deb Omonmatjon kitobini sovg'a qildi menga. Shu kitobini olib, keyin kelib o'sha kitobdan shu she'rni topib olib, o'zimni ichimda shunday bir kuy yuradi, oldindan ham so'z tanlab yurdim. Shu to'g'ri kelib qoldi. Keyin 81-yildan 82-yilga o'tar kechasi, yangi yil kechasi shuni televizorga aytib yubordik. Shuni bir hammaga odamlar yoqib ketdi bu ashular. Qo'shiq bo'lib el og'ziga tushgan Umr o'tar she'rining muallifi taniqli shoir Omonmatjonga ham quloq tutamiz. Birinchi marta uni Otajon Qudoyshukurov aytgan, keyin Ortiq Otajonov aytdi, keyin boshqalar aytishdi. Hammasi ko'ngliga tushgan ekan, bunga rahmat, otasiga rahmat. Bir ichidan bir iliq gap ko'ngliga tuygan ekan, har artist, har aktyor o'zining yuragi bor-ku, el yurtga yoqqan bo'lsa bo'ldi-da. O'zingizga yoqdimi? Albatta, hammasiniki yoqadi. Hamma uni g'ulomjonlar ham aytgan, boshqalar ham aytgan, otalariga rahmat. E'tibor qilib she'rlarimizni o'qibdi, olibdi, qo'shiqqa tushiribdi, rahmat katta. O'sha kitobni she'r shaklida o'qidim men, bu she'rni, Umr o'tarni. Bunda boshqacha ta'sir qilgan menga va qo'shiq boshqacha. She'r ko'p ma'noli bo'lishi kerak. Aytayapman, har bir yurak o'ziga yoqqan bir tribuna olib olsa, yaxshilikka bo'lsa, har kim ko'ngilni aytsa, har adib o'zicha mavzu qidirganda, har hofizam o'zicha tekst matn tanlaydi. Uning uchun hammasiga rahmat aytganlarga minnatdorman. Ya'ni so'zlar aynan buzmasdan talaffuz qilishyaptimi? Yo'q, unaqa yo'q. Bitta yarimtasini o'zgartirsa, birovlar so'raydi, qaraydi. Bunaqa voqealar bo'lmaydi bizda. So'rab, kitoblarda chiqqan narsalarni ular aytishyapti. Mana Otajon aka bilan do'st edingiz, Xudo rahmat qilsin. Ortiq aka bilan ham munosabatlaringiz bormi? Ya'ni maslahatlashasizlarmi she'r qo'shiq bo'lganda? Albatta, uni ham ijodini men yaxshi ko'raman. Xorazmning buyuk hofizlari hammalari. Sog' bo'lishsin. Ijodlariga yana ham odamlar e'tibori kirsin, qalsin, qalblarda yashasin, shunday bo'ladi ham, Xudo xolasa. Endi nima uchun shuncha yaxshi she'rlar yoziladi-yu, bittasi ashula bo'ladi? Qo'shiqqa mos matn bo'lishi kerakda, qo'shiqqa mos o'zi o'ylab chiqadi, dildan keladi o'zi, chunki xalqimizni boyda juda merosi, xalq og'zaki ijodini varaqlasangiz, bir dunyo olamni kashf qilaverasizlar. Super. She'rda xonlar o'tar, taxt o'tar degan satrlar bor. She'r e'lon qilingan 1979-yildan beri qancha hukmdorlar bu zaminni tepkilashdi.
qo'shiq yozilganda Leonid Brejnev, Sharof Rashidov kabi rahbarlar bor edi. Keyin ular ham rahmatli bo'ldi. Ulardan keyin iqtidorga kelgan Chernenko, Andropov kabi hukmdorlar ham Dorul Baqoga ketishdi. Qo'shiqning bu satrlari bugungi xonlar ham bir ro'yo kabi o'tib ketishiga ishora qilmayaptimi deb so'raymiz Omonmatjondan. Bakın bakan narsaki şu kamende yok mu? Bir felsefi gapta. Endi bu. Umman hem de olup adiplerimiz veya hem de vakiyeler hakkında felsefenin türlü tizimler hakkında cide kurup fikirler aitilgen. Dar tip spor. Hayat özgürlerdi. Hayat özgürlerdi. İnsanlar özgürlerdi. Oralar katta oladı. Katteler yine katta oladı. Şunun için... Bahorda bog'na go'zal, bu yoshlik chog'na go'zal. Bu she'ringiz sevgan qizingizga atalgan shekilli. Har holda satrlar ostida armonlaringiz ko'milganday tasavvur qolyapti deb savol beramiz shoirga. Endi sevgi bu tushuncha bilasiz, mazmuni juda ulug', juda ulug', mazmuni juda ko'p, rang-barang. Shuning uchun ulug' muhabbat, ulug' odamlar biz chunki hayotimizda mana qo'shganimiz bilan qo'sha qarishib yuribmiz. Yaxshi, yoshligingizda sho'x bo'lgan deyishadi-da, sizni endi aytamanda. Ha, endi har narsa bo'lishi mumkin, biz odam farzand. Omonmatjon o'z she'rini ozodlik tinglovchilar uchun yod o'qidi. Umr o'tar, vaqt o'tar, xonlar o'tar, taxt o'tar, omad o'tar, baxt o'tar, lekin hech qachon chiqmas yodimdan sening yurishlaring, sening kelishlaring. Umr o'tadi, vaqt o'tadi, ammo yoshlikdagi farog'at damlari hech unutilmaydi. Atlas ko'ylakning shitirlashi, atirgullar ifori, osmondagi zaha yegan yarim tagina oy. Çıkmaz yağdımdan Sipin sözleşlerim Kinhan izleşlerim Kinhan izleşlerim Benim minnaz yer esirlen var Lekin şu çöpçülükünü yüreğe cahalaşık olan Esirlaşık oldu ki öz devrede güde yakıt getişmekte Şu yengil keçesi ya Güde mas gelip kaldı Ben o şöpçülükte O'zbekiston televideniyasining rahbari Uboy Burxonov degan bir ajoyib inson o'zi eshitib ko'rib, boshqalar juda og'ir ekan, yangi yil kechasiga to'g'ri kelmaydi bu ashula deb turgan paytlarida badiiy kengash a'zolari Uboyga kelib, shuni eshitib ko'rib, aynan shu kechaga shu ashula to'g'ri keladi. Shuni beraylik, xalqimiz dam olib o'tirayotgan payti bo'ladi. Shu dam olayotgan paytda haqiqatan ham dam oladigan ashula ekan deb o'tkazib yuborishdi. Ashula yaxshi bo'lsa u yurt tanlamaydi. San'at bu chegarasiz narsa. San'at bu tilsiz narsa. Bir xil tilda bu san'at. Dunyoviy tilda bu. Buni ma'lum tili yo'q, ma'lum notasi yo'q. Ashulachilik bu san'at butun dunyoda bir xil notaga ega bo'lgan narsa. Agar yoqsa, kuyi, ovozi yoqsa, boshqa millat vakillari ham eshitaveradi keyin. O'shani ma'nosini so'rab surishtirib tushunib olishaveradi. Mana shu qo'shiqni aytyapsiz, umr o'tar qo'shig'ini. Ko'zingizdan oldidan nimalar o'tadi? Mana men sahnaga chiqsam, mana 81 yildan buyon shular aytib kelinayotgan bo'lsa, mana 27 yil bo'pti. 27 yilda mana meni muxlislarim zalda o'tiradi yoki to'yda bazimda o'tirishadi. Shu ashularni so'raganda shularning yosh paytlari o'zimning ham yosh paytim ko'zim oldidan chiqib ketadi. Men bitta xonadonda 5-6 to'yda ularning o'g'li uylanishi, nevarasini to'yga chaqirib qatnashganman. Yoki bitta zalda 5-6 martalabdan konsert qo'yganman. O'sha elobni, o'sha rayonni, tumanning odamlari kelib, zalda o'tirgan paytda menda to'lqinlar boshlanaman. Yuragim ezilib, ko'zlarimga yosh to'lib ketadi. Chunki hali ham shu ashulani so'raydilar. Mana umri o'tib 50-60 yoshga kirganlar ham kelib, hurmat qilib eshitib o'tirishadi. Shu biz tenglar hammasi
Adam kursan bu kitesen. Şunca yıldan bir an aşırlarını içtik, hürmet kısalar, rahmet, bereket olsun deseler. Şu aşırlarını ben ne çıkıl, merte öz yatırmam. Küllerini küçüm yetken peyette başka bir nesaya koşular batamam, tokullan kitemem. Çünkü ben icatkarımam. İcatkar hem icraçımam. Özümün nasılımını, özüm, nasılatımını, özüm yetkisi veremem halka. Bu şunun için ben de halk Türkçe oladı. Köz közge çıkardı, mihir közde dedi. Şu hayatını ısıp barışı, hayatını ısıp barışı hemmesi gödelerdi. Ben de bette açılmayam kalama, yüreğim tokullanıp, boşaş biterdi. Hafız Artık Atacanov, Azatlik dinlovchilarga bu qo'shiqni armug'on qiladi. Umr o'tar, vaqt o'tar, xonlar o'tar, taxt o'tar, omad o'tar, baxt o'tar. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan seni kulishlaring, seni yurishlaring. Seni yürüyüşlerim. Ay çıkar gah zahalı,
do'stlar ko'pdir vafoli. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan sekin so'zlashlaring, pinhon izlashlaring, pinhon izlashlaring. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan sekin so'zlashlaring, pinhon izlashlaring, pinhon izlashlaring. Yürüşlerim,